Assalomu alaykum hurmatli tadbirkorlar. Men ismim Eronboyev Sardor. Mana shu Mikrokredit bank Katta O'rmon bank xizmatlari markazining biznes guruh bo'yicha boshliq o'rinbosari bo'laman. Sizlarga bugungi kunda tadbirkorlarimiz uchun mavjud kredit modullarimiz haqida ozgina tushuncha berib o'taman. Bizning hozirgi kundagi kredit modullarimiz asosan mana bu mahalla bilan birgalikda bo'lgani uchun mahalla nomiga moslashtirib qilingan. Bunun birinchisi biznesga birinchi qadam degan kreditimiz bor. Bu siz masalan bugungi kunda patentlanmagan narsalar sotib olayotganingizda ushbu kredit modulimizdan foydalansangiz bo'ladi. Masalan siz novvoychilik bilan shug'ullansangiz, tandir sotib olmoqchi bo'lsangiz, tandirchilarda ularda patent yo'q. Bu narsani o'z qo'l mehnati bilan yaratib sotadi. O'shanaqa narsada tadbirkorlik shunaqa bo'layotgan bo'lsa, shu kredit modulimizdan foydalansangiz bo'ladi. Bunda biznesga birinchi qadam, birinchisi 6.8 gacha kredit mablag'lari ajratiladi. 4 yilga foizi 25%dan 28%gacha. Agar siz bu kreditimizdan birinchi martasida qattiq foydalansangiz, ikkinchi martasida 11.200 minggacha yana qaytadan foydalanish imkoniyati sizda paydo bo'ladi. Ikkinchisi bu biznes mahalla degan modulimiz. Bu kredit modulimiz 17 milliongacha kredit mablag'lari ajratiladi. Siz bunda kredit ta'minoti sifatida qaytmasi bo'yicha sug'urta polisi taqdim qilasiz. Yo bo'lmasa uchinchi shaxs kafilliklar. Bu kreditimiz ham 4 yilga beriladi. Yillik foiz stavkasi 28%gacha. Yo'q, siz tadbirkorligingiz ancha rivojlanib, endi kengaytirmoqchi bo'lsangiz, bizda mening mahallam degan 50 milliongacha bo'lgan kredit produktimiz bor. O'sha kredit produktimizda ham endi ayollar uchun foiz stavkasi 24% belgilangan istiqbolli ayol degan modulimiz ichidagi nimaga asosan bunda siz 50 milliongacha kredit olishingiz mumkin. 17 milliongachasi qaytmasi bo'yicha sug'urta polisi, bundan oshgan qismiga uchinchi shaxs kafilligini taqdim etgan holda olishingiz mumkin. Bundan tashqari prezidentimizning 312-sonli qarori bor. O'sha qarorga asosan sizga bugungi kunda siz tadbirkorligingizni 1 yil davomida yuritib, bank hisob raqamingizda pul aylanmalarni amalga oshirgan bo'lsangiz, sizga 100 milliongacha garovsiz kredit beriladi. Buning muddati 7 yil, foiz stavkasi buni hududlarga qarab toifalarga bo'lingan 5 ta toifada, birinchi toifadan to 5-chi toifagacha foizlar bor. Aynan Katta Qo'rg'on shahar 21% dan uchinchi toifaga kirib 21% dan kredit mablag'lari ajratiladi. Bunda siz agar yo'q menda 100 million meni qanoatlantirmaydi, men tadbirkorligimga bundan ko'proq kerak deyotgan bo'lsangiz, aynan shu 312-sonli prezidentimiz qaroriga asosan 300 milliongacha sizga kredit ajratamiz. Lekin siz qolgan 200 million qismga ko'char va ko'chmas mulk kredit ta'minoti taqdim qilishingiz kerak bo'ladi. Bunga noto'g'ri bino inshootlar yoki transport vositasi garovini ta'min qilishingiz kerak bo'ladi. Bugungi kunda tadbirkorligimizni qo'llab-quvvatlash uchun eng past foizli dasturlar doirasida ajratilayotgan kredit modullarimiz shulardan iborat. Agar menga biron savollaringiz bo'lsa, marhamat, bemalol javob berishga tayyorman.